Do'stlardan hech qachon pul so'rama. Yo'qotasan. Qarindoshlardan so'rama, uzoqlashasan. Begonalardan yordam so'rashing mumkin. Man tanidim ko'p do'stim. Hamkasblarimni ham tanidim. Juda ko'pchilikdan. Lekin man hayotdan shunaqa maktab oldim, xafa emasman ulardan. Man ularni taniganimga rahmat xolos. Alloh man eslaganiga rahmat, shularni oldinroq kuchim borida hozir Mukofot bu, mukofot bu. Mukofot eslatib qo'yganiga. Endi bilib qil ishingni degan. Ular bilan faqat tanishdim. Bosib, man xursandman. Man ular bilan yana qadrdon. O'sha oldingidek Sanjar, o'shalar bilan choy ichaman. Yana shular bilan davra quraman. Stollarim bo'ladi, hammasi zo'r. Lekin men ularni tanidim.